qancha puli borada telefon qilsam sizga 60 million puli borada qo'ng'iroq qildi. Variant bateriyalari bor, kelishsa bo'laveradi. Variantga yarmimi qancha? Boshida yarmi bo'lsa, qolganini gaplashsa bo'ladi. Eng kami qancha puli borada telefon qilsam? 60 million puli borada variantga qo'ng'iroq qilsa bo'laveradi. Telefon 50 million, 60 million puli bor bo'lsa, 70 million, 50 million puli borsa, variantga kelishsa bo'laveradi. Kelishsa bo'ladi. Eng kami qancha puli boradan variantga sizni bezovta qilsam? 50 million atrofida puli boradan qo'ng'iroq qilsa bo'ladi.